Hammaga salom, obunachilar! Bugun sizlar bilan Senzi va Pix Master. Bugungi videomizda biz mana shu Olmoq qishloqqa keldik kecha kechqurun. Shuning uchun nima qilishni bilmayapmiz. Mana shu Olmoq qishloqqa merimiz kelish borib turish degan edi. Mana shu yerga keldik. Tomog'im og'riyapti. Qattasan sen? Ha, men menga sani kuyib qo'yibdilar. Oh my God, bu yerda suvlar qani? Mana bu joylarda boshqa Joy bor ekan sanikida. Qani? Qani, qani, qani? Mana, mana. Obunachilar, uzr so'rayman, tomog'im og'riyotgandi. Qani, qani? Mana, Qani, qani? mana. Bu yerda. Oh my God, qochdir. Mendan keyin kiyapsiz. Meni kiyimimni kiyyapsiz. Baloni yebsa o'zini kiydi, do'da. Mana shu meni kiyim. Challenge joyidami? Man bitta yo'q buni qarab turingmi? Men siznikida ilgari kuni o'ynab turgandim. Da. Man qarang, yo'q. Menga temirli anaqa turish kerak edi. Ma. Qanday qilib qo'yapman? Qiliching yo'q. Qilichim aytib. Buni sandiqqa solib qo'ydim. Ketdi, ketdi, qochib tur. Bu eski. Oyog'iga. Men eski kiringda eski. Ikkalasi ham bir xil bo'lsa kerak menimcha. Uy eski uy bu anaqa bosib ketgan ekan chiroyli tovuq. To'xtanglar, to'xtanglar. Yordam beraman. Man baliq tutishim kerak. Mana shu meni uyim bo'lishi kerakda. Man uyim, chunki kecha mer manga mana shu uyni bergan. Lekin uni haqida bu yerga kelganimizda videoga chiqarmaganman. Bu yerda bank ham bor ekan. Biza bu bankda nima qilishni bilolmadik. Shuning uchun shu bankdan kredit olsak ham bo'laveradi, lekin menga kredit shart emas. Chunki o'zimga yetarli pullarim bor. Yaqinda o'sha vipsani ham hatto 24. Nima? Nima bu? What? Wow, obunachilar, zo'r joy ekan. Tomog'im og'riyapti. Bu yer nima? Yo'qol, endi bu yer meniki, yo'qol. Sen meniki kirib ko'rasan. Yo'qol. Yo'qol. Qilichim bor, yoqsin. Yo'qol. Olma hech narsam, ko'tingga tiqib olaman. Bankdan kredit olib keldim. Nima deng? Bankdan kredit. Buning uchun kelgan kreditni olma, do'da, rashidga puling bor-ku. Qanisini? Mana bu saniki bilan meniki. Baloni yemaysanmi? Bu u ham saniki uy bo'lishi kerak, u uni Saniga aytgan. Bu bankni ko'rsatib chiqaman sizlarga, obunachilar. Bankni necha yilni to'ldirgan? Necha yil to'ldirgan? Biz to'ldirmaganmiz, ishxonadagilar to'ldirgan. Assalomu alaykum, qorovul, yaxshimisiz? Yaxshi. 5 minutga. Xullas, obunachilar, men bu qorovuldan hozirchalik so'radim. Bankdan bu yerdan kalitlarni olib turaveraymi desam, o'shanchaki qarab turishim dedi. Mana shu sandiqda ana shuncha narsalar bo'lishi kerak. Kamera. Mana bu yerda ham bor ekan. Almaslar. Olma. Kredit kimdir to'laganda mana shu yerga, to'g'rimi? Ha, ketdim. Yur. Mana Richard. Yaxshi qolinglar, yaxshi qolinglar. Ha. Richard qorovulda. Mayli, ketdik. Yuri. O'tiramiz. Undan ko'ra biz baliq tutgani borishimiz kerak. Men baliq Sanikda uyga o'xshar ekan oldingi. Ha, o'zi qurganda. Men o'zim Nimalar, qilib nimaga qayiq qiziqishini kerak. videoda kommentga yozib ketinglar. Nimaga qiziqqan? Men bu yerdan qayiq To'g'rimi, olamiz. bilasizmi? Nega tappaklar? Mer oldiga kirib ko'raylikchi. Mer tappak. Negir tappakmi? Hozir mana shu yerdan turib qayiq deyapti. Kredit olasanmi? Mana shu yaqin. Yo'qmi? Hech urma. Yaqindan qilsak bo'laverardi-yu. What the? Telo bilanchilar. Baliq tutib Nimadir bor, ha? Qani, qochchi, qochchi, qochchi. Nimadir bor. Nimadir ko'rinyapti. Mana qara. Yurchi. Bor, sen chiqib tur, obunachilarga nima bo'lsa, sen meni yonimga kelib olaverasan. Yo'qol! Baloni yemaysanmi? Birinchi men topdim. Yo'qol. Yo'qol, men bu qilichni o'ldiraman hozir. Yo'qol. Yo'qol, tepaga chiq, o'ldirib qo'yaman. Yo'qol seni. Bor, sen ana haligi joyda pullarni qidirib tur. Yo'qol dedim men senga. Qani, ko'raylik. Bu narsa pullar sandig'i qidirib tur, to'xtangiz. Bo'pti. Nima bu? Obunachilar? Nimalar bu? Sandimmi? Nima ekan? Bu yerda faqat zombi go'shtlar bor ekan. Ikkinchi Ikkinchi qavatga chiqaylik. Oh my God, o'tiradigan joyni. Nima qilaman? Mana shu yerdagi mana qizlarga qimmat ketaverasiz. Yo'q. Oltin. Uranglar. Men bunaqa narsani topgandim. Men bunaqa topolmayman. Men bunaqa topgandim. Men bu yerga beraman, juda qimmatga ketadi. Bu men bularda hayvon olishimiz kerak. Ketdi, bronyalar. Topoldim obunachilar. Ketdi. Men suzilchani oldim, juda qimmatga ketadi. Menda richagam bor. Merga berib keling, Mer menga ko'p pul beradi bunga. Hamma Pul bermaydi. Beradi. Pul bermaydi, chunki u qizil narsani endi pul bermaymiz deyapti. Chunki mer endi umuman unaqa narsalar olmay qo'yib, baribir kerak bo'lmaydi. Moladigan bo'ldi endi. Hech narsa. Bilmadim, lekin unaqa narsalar olmayman deyapti. Mer, mana qolasizmi? Yo'q, olmaymiz endi, olmaydigan bo'ldik. Yoki olmaydigan bo'ptimi? O'qim qilmaydilar. Ashshiyga turibdi. Kapi dappa nima, bor yo'qan. Men bir stak olib keldim. Bor yo'qol. Redstone. Sen mani o'ldiribsanmi? O'ldirib qo'yaman. Mana topib qo'ydim. Yur, ketdik. Obunachilar, lakbachilar, podpisachilar bilan maqsadimizda birga bo'lish. Bor, yo'qol uyingga. Bu sandik uyda emas, endi mana shu yerda yashayverasan. Yo'q, ashib qo'ydim. Bor, yo'qol bo'lmasa. Ana bu jitelga. Mono emasmi bu? Balki monogadir. Qo'limdagi narsalar ko'ryapsizlarmi? Endi biz boymiz, boy. Ma, shuncha pullar uyga qoladi. TNTlarda. Yarmini bo'lish kerak bo'lar. Bo'pti, bo'ldi. Boq, qolaver o'sha joyingda. Sandiq kerak. Endi sandiq bor. Kerak emasmi? Kerak. Nechta? Men bu narsalarni solib qo'yaman. Mana. Sindirib oladi, qo'yib qo'yadi. O'zimga keraksiz narsalarni olib bekordim. Bu narsa kerak emas menga. Bularni hozir sindirib qo'yamiz yoki bu yerga berib qo'yamiz. Yo'qol! Yo'qol! Men Bor, yo'qol. Mayli. Urma, o'ldirib qo'yaman. Qisib o'tir. O'zingni o'zing kelib uradi, o'tirsana men cho'chqa. Sen cho'chqa bo'lmaganingda o'zingni o'zing kelib urmasding. Bitta meni o'zidan o'zi kelib mer uyda urdingiz-ku. Sen merga gap qaytarding. Merga gap qaytarganim. Men siz ham menga gap qaytardingiz. Men kattaman. Sen kichkinasan. Chunki uyga kirgizmaysiz. Bitta. Bor, yo'qol! Urma, o'ldirib qo'yaman, e. Tabiiy. Mehrali, man u narsalarni bermayman endi, u bu endi men ham uyimga narsalarni olaveraman uyimga. Endi ko'ramiz. Buni hozir Mitya berib kelamiz. Dikkinishdi. Uyingga xush kelibsan, narsalaringni olyapman. Oh my Bo'pti, God. bo'pti, bo'pti. Ber narsalarimni. Oling, olmadim. Mana ko'ring. Ber. Man olmadim. Boshdan oxirigacha berasan. Obga bor, obga berasan. Men olaveraman bo'lmasa. Nima bo'lsa ham uyingda turilaman. Obga ber. O'zing to'g'rilaysan. To'g'rilaysan. Siz narsalaringizni olib kelaman debdi bu. Mana hamma narsa. To'g'rilaysan, bo'lmay. Kutibachcha. Mo'nqara ahvolini. Ber. Tush, ber. Narsalarim tush pastga. Pastga tush. Pasta. Baloni yemaysanmi? Bir. Bo'l. Men ketdim, narsalaringni olaveraman shekilli. Bo'pti. Men O'g'ilama shu joyiga. bo'pti. Ol, anaqa zumrad taqib qo'yasan. Ber narsalar. Tu nima meniki beruxsat. Men ham sen beruxsat narsalaringni olaman. Beruxsat narsalarimni ishlatyapsan. Beruxsat suraman. Bunga puxu men ham tirilgandan keyin ham narsalaringni olaveraman. Dudir. Baribir uyingda tirilaman, baribir uyingda tirilaman. Ber narsalarimni. Ber. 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 Ber tezroq. Mana shu narsa edi. Narsani Hali olganim yo'q emas. Qani zumrudlarim ber. Zumrudlarimni. Men ishtonimni bering. Ber men narsalarimni. Bering. Birinchi ber meni zumrudlarimni. Men izmurod beraman sizga. Men ishtonim Hali yana hali ko'kimi ham bor edi, ko'ki. Mana 10 ta. 10 ta emas edi, blokligida. Blokligini men topmadim. Men ham ishtoningni tushingda ko'rasan. Sizni o'ldiraman. Rahmat. Ular hammaga xayr, obunachilar, keyingi to'lamizda ko'rishguncha sog' bo'lasizlar, omon bo'lasizlar. Hammaga пока. Пока, пока. Men yo'lga kesaveraman. Bering! Ishton! Xullas hammaga xayr.